Dünyada her bir kasbning o'z mashaqqati, qiyinchiliklari, sinovli kunlari bor. Shuningdek, uning zavqi, farog'ati, insonga hadiya etadigan quvonchli, totli lahzalari bo'ladi. Kishi avvalo qaysi yo'nalishni tanlamasin, sidqidildan mehnat qilsa, albatta baxtga, saodatga erishadi. Oilasi farovon bo'ladi. Bolaligidan harbiy bo'lishni, yurt tinchligi va osoyishtaligini muhofaza qilishni maqsad qilgan Hamza Tohirov ham bugun o'z kasbidan baraka topganlardan desak mubolag'a emas. Taqdir taqozosi bilan u 1997-yilda Buxoro Davlat Universitetining agronom tuproqshunoslik yo'nalishini tugatib, oliy ma'lumotga ega bo'ldi. Biroq yoshlikdagi orzulardan to'xtamadi. Balki agrar tarmoq rivoji yo'lida xizmat qilganida ham yuqori marralarni zabt etishi mumkin edi, ammo u ichki ishlar tizimida samarali mehnati ortidan muvaffaqiyatga erishdi. 1975-yilda Shohirgon tumanida tug'ilganman. Shu yoshligimda ichki ishlar idoralarida, organlarda ishlaydigan xodimlarni ko'rib, ya'ni harbiylarni ko'rib, ularni yurishi, kiyim, kechak kiyishiga havas qilib, katta bo'lsam, maktabni bitirsam, shu ichki ishlar yoki harbiy sohada ishga kiraman deb niyat qilgandim. Buxoro Davlat Universitetini tugatganimdan so'ng 2001-yil avgust oyida Buxoro viloyat ichki ishlar organlarida ishga qabul qilindim. Birinchi xizmat faoliyatim Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat tartibini saqlash boshqarmasi, patrul post xizmati batalyonida safdor lavozimida boshlaganman. Xizmatim davomida xalq ichida aholi bilan birga xizmat olib borganmiz. Patrul post xizmati batalyoni asosan Buxoro shahar hududida xizmat faoliyatini olib boradi. Shu xizmat faoliyati davomida Buxoro shahrida chetdan kelgan har xil turdagi fuqarolar bor. Bundan tashqari dam olishga kelgan, ziyoratga kelgan chet el fuqarolari bor. Ular bilan birga ularni xavfsizligini ta'minlab, jamoat tartibini saqlash, jinoyatchilikni oldini olish bo'yicha xizmatdoshlarim bilan birga yelkama-yelka ish olib borganmiz. Buxoro shahar ichki ishlar boshqarmasida huquqbuzarlik profilaktikasi yo'nalishida ishga qabul qilindim. U xizmatimda ham asosiy vazifamiz, ya'ni xalq bilan birga ishlab hududda jamoat tartibini saqlash, jinoyatchilikni oldini olish, fuqarolarning tinchligini saqlash bo'yicha xizmat olib borganmiz. Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi harbiy safarbarlik bo'limi bosh inspektori Hamza Tohirov O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil etilganligining 31 yilligi hamda Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan harbiy xizmatchilar va huquqni muhofaza qilish organlari xodimlaridan bir guruhini mukofotlash to'g'risidagi prezident farmoni bilan Shuhrat medaliga loyiq topildi. Boshqarma xizmat sohalari va quyi tizimlari shaxsiy tarkibining jangovar shayligini oshirish, favqulodda holatlarda rahbar xodimlar va navbatchilikdagi shaxsiy tarkibning to'g'ri va tezkor harakatlanishi borasidagi bilim saviyasini yuksaltirish bo'yicha u ko'rsatgan fidoilik va jonbozlik sabab Hamza Tohirovning mehnatlari alohida e'tirofga sazovor bo'ldi. 2020-yil boshida o'sha Olob va Qarako'l tumanlarida bo'lgan talofat hamda pandemiya davrida yurt boshimiz o'zlari tashabbusi bilan birinchi navbatda kelib shu xalq bilan birga bo'lganlari bizga ham, biz ichki ishlar xodimlariga ham shijoat berdi. Jamoat tartibini saqlash bo'yicha ish olib bordik. Bundan tashqari o'sha pandemiya sharoitida fuqarolar bilan orasida bo'lib profilaktik tadbirlar o'tkazib, ular bilan yelkama-yelka ish olib bordik. Kamtarona xizmatlarimni inobatga olib, muhtaram prezidentimiz, ya'ni yurtboshimiz tomonidan Shuhrat medaliga loyiq ko'ribdilar. Xursandman. Mukofot bir menga emas, men bilan birga xizmat qilayotgan safdoshlarimga berilgan deb o'ylayman. Ko'ksimdagi taqilgan ushbu mukofot menga keyingi, ya'ni xizmat faoliyatimda ikki karra mas'uliyat yuklaydi. Oila muqaddas qo'rg'on. Inson kim bo'lishidan qat'iy nazar avvalo mana shu qo'rg'oni mustahkam bo'lishini istab harakat qiladi. Ikki qiz, bir o'g'ilni tarbiya qilayotgan Hamza Tohirovning farzandlaridan umidi katta. U o'zining yangi muvaffaqiyatlarini ular timsolida ko'rish uchun astoydil intilmoqda. Ma'lumki, so'nggi yillarda davlatimiz rahbari tomonlaridan bir qator keng ko'lamli islohotlar olib borilmoqda. Jumladan,
huququn muvoza qiluvchi organlar, ayniqsa ichki ishlar organlari xodimlarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularning oila a'zolari, farzandlari uchun qulay sharoitlar yaratilmoqda. Bu islohotlarni xodimlarni uy-joy bilan ta'minlashda, avtomashinalar xaridi, farzandlarining oliy ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilinishida berilayotgan imtiyozlar misol keltirishimiz mumkin. Masalan, meni 3 nafar farzandim ham shu imtiyoz asosida hozirgi kunda Buxoro davlat universiteti hamda muhandislik texnologiya institutida grant asosida o'qishga qabul qilingan. Bundan tashqari huquqni muvoza qiluvchi organlar xodimlari uchun davlat rahbarining shaxsan e'tibori va ko'magida bo'lish ularning kasbiga, yelkasidagi vazifalariga sidqidildan yondashib samarali mehnat qilishida muhim zamin yaratadi. Ya'ni sababi oilasi, farzandlari ertasidan xotirjam bo'lgan har bir xodim har qanday vaziyatda zimmasidagi mas'uliyatga matonat va sadoqat bilan yondashadi. Davlatimizning ichki ishlar tizimiga qaratayotgan e'tibori natijasidan Hamza Tohirovning farzandlari ham bahramand bo'lishmoqda. Bu ularning ko'ngilida otasining tanlagan kasbidan faxrlanish, unga munosib izdosh bo'lish, yurt taraqqiyotiga hissa qo'shish kabi tuyg'ularni hamroh aylayapti. Prezidentimizning nafaqat ichki ishlar xodimlariga, balki ularning oila a'zolariga ham yaratib berilayotgan imkoniyatlarga guvoh bo'lib turibmiz. Shu qatorda 2020 yilda menga ichki ishlar vazirligi tomonidan oliy ta'lim muassasasiga imtiyozli ravishda o'qishga kirish uchun tavsiyanoma berildi. Ushbu imtiyozdan unumli foydalanib, davlat granti asosida o'qishga qabul qilindim va hozirda men Buxoro muhandislik texnologiya institutining 3-chi bosqich talabasiman. Dadamning kasblari bilan juda ham faxrlanamiz va shu kasb ortida juda ham katta mashaqqat borligini his qilib turamiz. Masalan, bayram vaqtlarida dadam har doim ish joylarida bo'ladilar va bu vaqtda biz oilamiz bilan birgalikda yelkadosh bo'lib turishga harakat qilamiz. Dadamning davlatimiz rahbari tomonidan kamtarona xizmatlarini yuksak baholab, davlat mukofoti bilan taqdirlaganlari butun oilamiz va biz farzandlar uchun ham faxr tuyg'usini beradi. Ichki ishlar organlarida faoliyat boshlamoqchi bo'lgan yosh avlodlar uchun bizning kasb, ya'ni xizmat kiyimimiz havas uyg'otadi. Aslida esa bu xizmat kiyimi xodimning zimmasiga ulkan mas'uliyat yuklaydi. Bu sohani tanlamoqchi bo'lgan yosh avlodga maslahatim shuki, o'zining bilim saviyasi va huquqiy ongini oshirish, maxsus oliy o'quv yurtlarida tahsil olishga munosib kadr bo'lishi kerak. Chunki vatanning tinchligi, uning ravnaqi har bir yosh avlodning ertasi bilan bog'liqdir. Bugun kim bilan gaplashmang, podpolkovnik Hamza Tohirovning qaysi bir hamkasbi bilan muloqot qilmang, uning mehnatsevarligi, intizomliligi, mas'uliyatni chuqur his eta olishi bilan shaxsiy tarkib o'rtasida hurmat qozonganini alohida ta'kidlaydi. Mana shunday fazilatlar sabab davlatimizning yuksak e'tiboriga loyiq topilgan vatan himoyachisiga e'tibor atrofdagilarni ham sidqidildan mehnat qilishga chorlashi aniq.